bilib olinglar man buni hayotda tajribada ko'rdim ota ona mana yoshligida xotinni so'kaversangiz urishaversangiz bola ziyrakdda qarab turadi urishaversangiz onasini so'kaversangiz katta bo'lgandan keyin otani yomon ko'rar ekan shu bola mani onamni qiynagansan san bemehr bo'lar ekan ertaga siz bol ha deb so'kib oldingi gap aytdimku al, ayol kishi jahli chiqsa bola emizayotganda sutida zahar paydo bo'lar ekan shu bilan no, e, <laughs> Allah u haligi nogiron yo zaif bola bo'lib qoladida zahar bo'lgandae kim sabab siz yaxshi gapiringlar axir man bir narsani tushunmayman ey musulmonlar nimaga yomon gapiramiz bir birimizga nimaga nimaga oxiratni o'ylamaymiz nimaga olloh taoloni huzuriga borishni o'ylamaymiz janjallashaveradi urushaveradi bularni hammasini qaynotalar erlar biz aybdormiz xotinlar gapiraveradi